Весовой категории 80 кг. 80 кг вазн toifasi. Introducing first fighting out of the blue corner. Ko'k burchak. Jangchining yoshi 29da. Bo'yi 178 cm. Vazni 80 kg. He's 29 years old. He stands 178 cm tall. Official weight 80 kilos. Representing Gibri Training Center, Portugal para do Brasil. Anaconda Rangel de Sá. Qizil burchakda hamyurtimizning yoshi 26da, bo'yi 180 cm, vazni 80 kg. Он мастер спорта по ММА, мастер спорта международного класса, belbog'li kurash bo'yicha xalqaro toifadagi sport ustasi va jahon chempioni. Представляет TKMMA Nur O'zbekiston Andijon Asaka. Whitewood Xotam boy na Рефери главного боя вечера Дауд Мирсалимов, Таджикистан. Portugaliyalik ekanligi ma'lum bo'ldi. Bilasiz, Portugaliya, Braziliya bir xil tilda so'zlashuvchi mamlakatlar. Demak, birinchi raund boshlandi. Davud Mirsalimov jangni boshqarib boradi. Otamboy Nazarov 13 ta jang, 13 ta g'alaba do'stlar. Way Warriors chempioni, yarim o'rta vazn toifasi. Darhol boshlayapti mana shu o'tishni. Low kick, zarba va o'tyapti. Zarba va o'tyapti. Raqib esa yaqinlashtirmaslikka harakat qilmoqda mana shu pallada. Nigohga e'tibor qarating. Rangel de Sá. Zarba o'tkazib yubordim hozir. Biroz ketdi. Yana low kick. De Sá biladigandek, hozir har bir odamning harakatini kuzatib turibdi. Yaqinlashadigan bo'lsa, mana oxiri